Haw-haw, nirä barýatyrsyz? Aprel aýynda aksiýa goýduňyz. 30-njy aprel güni mijazlarymyz žalp etip geldi. Aprel aksiýasyna ülgürip galyn däp, danyş-bilişden karz alyp, zakaz bermäge geldim. Indi maý aýyndam aksiýa goýup beriň. Size fark ýok eken, suwam bir, samanam bir. Assalomu alaykum, Sezar Natijno patolog obunachilar, aziz obunachilar, sog' omon yuribsizlar. Xudo xohlasa aprel aksiyasini ham tamomladik. Hamma obunachilarimiz ham mijozlarimiz aprel aksiyasida 100% to'liq ishlab berdik. Do'stlar, endi Xudo xohlasa may aksiyasına start berdik. Uning uchun ekrana yaqinroq kelib o'tirasizlar. Shu videomizga ko'proq ajoyibından layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. May aksiyasi uchun obunachilarimiz, mijozlarimiz uchun zo'r bahoda. Shu videomizni nechalik ko'proq odamga tarqatsangiz, YouTube va Instagramda ko'proq tarqatsangiz, eng minimum bahoga tushib ishlab beramiz do'stlar. Videoni oxiridan ko'ringlar do'stlar. Shu telefonlarga telefonlashaverasizlar, Xudo xohlasa. Qani, boshladik. Hurmatli obunachilar, 120 ming so'mlik, 110 ming so'mlik 3D natijno patologlarimiz siz aziz obunachilar uchun 69 ming so'mdan ishlab beramiz. Buning uchun nima qilishingiz kerak aziz obunachilar? Kichkina shartimiz bor. Shu videomizni nechalik odamga, masalan 20 dan ziyod odamga tarqatsangiz 80 dan ishlab beramiz. 50 dan ziyod odamga tarqatsangiz 75 ming so'mdan ishlab beramiz 3D natijno patologlarimiz. 100 dan ziyod odamga tarqatsangiz obunachilarimiz 69 ming so'mdan 3D natijno patologlarimizni ishlab beramiz. Sizdan endi zo'ridan ajoyibından layklar qoldi, zo'r kommentariyalar qoldi. Omad deb ketinglar aziz obunachilar. Bu videomizni Instagram, YouTube kanalimizga qo'yamiz aziz obunachilar. Xohlasangiz 50 sini Instagramdan tarqating, xohlasangiz 50 odamga YouTubedan tarqating. Ish qilib 100 odamga tarqatgan obunachimizga 69 ming so'mdan 3D natijno patologlarimizni ishlab beramiz aziz obunachilar. Shu ekranda shu nomerlarga telefon etaverasizlar, hurmatli obunachilar. Shu nomerlar ofisimiz nomerlari bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bu aksiyada foydalanib natijno patologlarni ishlataman desanglar, bizani YouTube va Instagram kanalimizga podpiska bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Do'stlar, hammaga rahmat. Bu yangiligimizni ko'p tanish bilishlaringizga jo'natib qo'ying, repost qiling, like bosing, kommentariyaga omad deb ketinglar do'stlar. Hurmatli obunachilar, biza kengayib botirmiz, Xudo xohlasa sostavimiz kattayib botir. Demak, bizga ishchi kuchlari kerak bo'ladi. Natijno patologning ustanovkasini biladigan o'g'il bolalar kerak bo'ladi. Mobilograf, kompyuterda tushunadigan, hisob-kitobga tushunadigan, sotuvga tushunadigan o'g'il bolalar, qizlarni ishga taklif etamiz do'stlar. Ish nomerlariga telefon etaverasizlar. Kelsanglar hamkasb bo'lib, kollektiv bo'lib, ajoyib kollektiv bo'lib ishlashamiz do'stlar. Shu videomizni ish qarab yurgan do'stlarimizdan tashlab bersanglar bo'ladi. Kelinglar, birgalikda ishimiz Xudo xohlasa.